Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun mahalla taraqqiyoti uchun eng yaxshi biznes loyiha tanlovida qatnashyapmiz. Toshkent shahridamiz. Ya'ni gullarimizni vestibga qo'yganmiz. Juda ham chiroyli gullarimizni, sarari gullarimizni olib kelganmiz. Bu yerda bizdan Namangan nomidan qatnashyapmiz. Bizdan tashqari har xil trikotaj mahsulotlari, har xil tadbirkorlarimizdan kelishgan. Ular ham bir-birini ko'rsatib o'taman. Gullarimiz hozir mana ko'rishinglar mumkin. Ani gullarimizni ko'rsanglar bo'ladi, juda ham chiroyli holatda. Tomonda ham juda ajoyib gullarimiz qo'yganmiz. Bambuklarimiz, sansevieralar. Tepada mana antirium, kalateyalar. Trikotaj mahsulotlari. Vestibka bilan bitta tanishtirib o'taman sizlarni, mana ko'rsanglar bo'ladi. Hamma o'zini mahsuloti bilan qatnashyapti. Mana soch og'lar, joynamoz. Mana Navoiy viloyati ekan. Futbolkalar chiqarishar ekan. Trikotaj mahsulotlari. Sirdaryo viloyati. Suv ishlab chiqarishar ekan bular asosan, paypoq. Xorazm viloyati. Xorazm viloyati o'yinchoqlar asosan. Narsa nimaligini tushunmadim to'g'risi. Mana bu tomonda mana taxtadan yog'ochdan yasalgan idishlar, oshxona buyumlari. Toshkent viloyati. Vazalar har xil turdagi. Buxoro viloyati. Qurilish buyumlari i mana oshxona uchun tozalash buyumlari. Tozalovchi vositalar. Toshkent shahri. Dem ajoyib sumkalar. Musiqa asboblari.
Samarqand viloyatiman. Bularam mana trikotaj mahsulotlar ekan. Kiyim-kechak, bolalar kiyim-kechagi, qurilish mahsulotlari. Jizzax viloyati. Farg'ona viloyati mana. Qoraqalpog'iston Respublikasidan mana. Musiqa asboblar har xil turdagi. Surxondaryo. Bu tomondan orkestr. Musiqa orkestri. Juda ko'p mana. Festivalimiz endi boshlanyapti. Odamlar endi kelishni boshladi. Qashqadaryo viloyatida avtomobil uchun mana chexol. Bismillahirrahmanirrahim.